Bugun bir inson uyg'onmadi. Uzr, opajon, sal ko'z ketib qolibdi. Butun O'zbekiston bu xabarni bildi. Endi ustoz, endi hamma aytdi, man ustoz, endi sal ko'z ketib qolibdi, endi vahima qilish kerak shunga. Bo'ldi, tamom ustoz, turdim mana. Nima qilish kerak, shuni ayting, ustoz, hozir yorib tashlayman hozir. Tirikliging butun dunyoga seni tanitsin. Tamom. Bo'ldi ustoz, tamom bo'lsa tamom ustoz, tamom. Hozir mana shuni чётко qilib aytib beraman sizga. Yaxshilab eshiting ustoz. Siz o'zingiz aytarsiz, a, hech qayeringizni ushlash kerak emasmi? Yo'q, ustoz, ya. Men o'zim hozir чётко qilib aytib beraman, o'zim aytaman ustoz, hozir men unaqa qilib shart emas ustoz sizga. Yo ushlab qo'yaylikmi? Yo'q, ustoz, ya, men o'zim чётко qilib aytaman ustoz. Mening ismim Sherka. Bo'ldimi opajon? Muncha gapirdingiz, mana muncha. 10 yosh muncha gapirdi. Siz muncha gapirdingiz. Qancha gapirdi? 10 yosh muncha gapirdi. Siz muncha gapirdingiz. Apajonim, mana shu o'zingiz majbur qilasizda. Apa, shuni shu manimcha deb bunday qilib ko'rsangiz, bular keyin shart meni shu bir parcha qilib anaqa. Bu qayerisi sizlarlik, aytingchi? Shu aytaveraman-da, oxiri shu bo'lgan narsani. 2 metr. Ye, 2 metr emas, ya, apa, sal hisob kitob oling, ya. Gapiring. Ya, apa, ye, nima qilyapsiz? Ye, apa, doirami sizga bu? Ye. Va ko'p gapiring, onasini emsin. Onasini emsin, qo'ymayapsiz, gapiraman desam, ye. Jim turing, gapiraman. Mening ismim Sherka. Men shu yil nasib bo'lsa maqsadlarimga erishaman va 1 million Instagramda obunachiga yetaman. Hozir ham mana ko'rib turganlar meni поддержка qilib, obunachi bo'lib menga mana подписаться tashlayapti. Rahmat hammaga. Nasib bo'lsa shu yil maqsadlarimga erishib, sizlarni ko'ngillaringdan joy olib, yaxshi bir aktyor bo'lib yetishaman. Qani, zo'rmi? Voy jonim, mana bo'larkan-ku. Hech qayeringizni silamadik. Gapirdingiz-ku mana. Давай, молодец. Bugun bir inson uyg'onmadi. Uzr, opajon, sal ko'z ketib qolibdi. Butun O'zbekiston bu xabarni bildi. Endi ustoz, endi hamma aytdi, man ustoz, endi sal ko'z ketib qolibdi, endi vahima qilish kerak shunga. Bo'ldi, tamom ustoz, turdim mana. Nima qilish kerak, shuni ayting, ustoz, hozir yorib tashlayman hozir. Tirikliging butun dunyoga seni tanitsin. Tamom. Bo'ldi ustoz, tamom bo'lsa tamom ustoz, tamom. Hozir mana shuni чётко qilib aytib beraman sizga. Yaxshilab eshiting ustoz. Siz o'zingiz aytarsiz, a, hech qayeringizni ushlash kerak emasmi? Ye.